Joylarda aholi uchun munosib hayot sharoitlarini yaratish, fuqarolarning yaratuvchilik salohiyatini ro'yobga chiqarishga qaratilgan dasturlar ishchiligi hududlar taraqqiyotiga xizmat qilmoqda. Poytaxtga yondosh Yangi yo'l shahrida o'tgan yilning o'zida 12 ta 7 qavatli uy qurilib, 500 dan ortiq oila uy-joyli bo'lgan edi. Joriy yilda esa yana 10 ta ana shunday turar joylar qad rostlamoqda. Umuman xalqimiz turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan loyihalarni har bir soha kesimida ko'rish mumkin. Ochig'i o'tgan 60-70 yildan beri shahar taraqqiyotiga e'tibor qaratilmayotgan, yillar davomida qalashib borayotgan muammolar esa tobora kengayib, shaharliklar ko'nglini umidsizliklar qamrab olgani ham rost edi. Respublika ishchi guruhi Yangi yo'l shahrini 2019-2020 yillarda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va aholi turmush sharoitini yaxshilash bo'yicha yo'l xaritasida belgilangan chora-tadbirlarning vaqtida sifatli ijrosi yuzasidan doimiy nazorat olib bormoqda. Shahardagi 26 ta ko'chada 14.4 km uzunlikdagi yo'llar asfalt qilindi. 95 ta tashqi yoritish chirog'i o'rnatildi. 4.9 km uzunlikdagi ichimlik suv tarmoqlari rekonstruksiya qilindi. Elektr ta'minoti sohasi ham yaxshilanmoqda. Gaz ta'minoti yo'nalishida 10.5 km yer usti gaz quvurlari joriy ta'mirlanib, 800 metrdagi gaz quvurlari yangidan tortildi. Samarqand shoh ko'chasi kengaytirilib, qayta rekonstruksiya qilindi. Yangi markazlashgan suv oqova tizimiga 26 ta kanalizatsiya kollektori ulandi. 54 ta yoritish chiroqlari o'rnatildi. Juda ham xursandmiz. Nimaki mana necha yildan beri hali bunaqa narsa bo'lmagan. Kelajakda bolalarimiz, navaralarimiz mana xudo xolasa chiroyli maktablarga borishadi, chiroyli bog'chalar, bog'chalarimiz endi shunaqa chiroyli bo'lyapti, supermarketlar qurilyapti, unaqa parklarimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Yo'l xaritasiga kiritilgan barcha ijtimoiy soha obyektlarida pudratchilar bilan shartnomalar imzolanib, qurilish ishlari olib borilmoqda. Jumladan Fayzobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi mana bu 1600 o'rinli 7-chi maktabning qayta rekonstruksiya qilinishi uchun 6 milliard atrofidagi mablag' yo'naltirilgan. 1968 yilda qurilgan mazkur inshoot o'ta ayanchli holatga kelib qolgan edi. Bu yerda 70 ga yaqin ishchi qurilish ta'mir ishlari bilan band. Kichkintoylarning munosib sharoitlarda ta'lim tarbiya olishida muhim o'rin tutuvchi maktabgacha ta'lim muassasalarining qurilishi va ta'miri uchun ham moliyalashtirish manbalari shakllantirilyapti. Fayzli mahallasidagi 12-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasida olib borilgan qurilish ishlari natijasida qo'shimcha 100 o'rinli bino qad rostladi. Endilikda bu yerda 16 ta guruhda 400 nafar bolalar tarbiyalanmoqda. Shahardagi ulkan qurilish obyektlaridan biri Markaziy dehqon bozori yonidagi Shermatov va Toshkent shoh ko'chalari kesishmasida barpo etilayotgan ko'prik hisoblanadi. Uzunligi 2 km bo'lgan ushbu yo'l inshooti katta magistral yo'l toifasiga kiruvchi M34 va M39 yo'llarini bog'laydi. Mazkur yo'l o'tkazgich qurilib, foydalanishga topshirilgach, avtomobillar qatnovida sezilarli yengillik yaratiladi. Yangi yo'l shahri hududidan Qo'rg'uldak va Jon kanallari kesib o'tadi. Kanal bo'yidan amalga oshirilayotgan ishlar natijasida 3.7 km masofadagi qirg'oq bo'yi hududi tartibga keltirildi. Prezidentimiz topshirig'iga ko'ra 2018 yilda Yangi yo'l shahrida 12 ta 7 qavatli uy qurilib, 500 dan ortiq oila uyli joyli bo'lgan edi. Joriy yilda esa yana 10 ta ana shunday turar joylar qad rostlamoqda. Yaqin vaqt ichida yana 420 oila arzon kvartiralar sohibiga aylanadi. Mezon mahalla fuqarolar yig'ini Samarqand shoh ko'chasi bo'ylab joylashgan 4 ta 2 qavatli uy manan eskirgan bo'lib, mazkur turar joylarda istiqomat qilib kelayotgan 100 ga yaqin oila vaqtinchalik yashash joylariga ko'chirilib, eski uylar o'rnida qurilishi rejalashtirilgan 5 qavatli uylar bunyod etilgach, ularni yangi zamonaviy kvartiralarga joylashtirish ko'zlanmoqda. Shu tariqa aholining ko'p yillik orzu umidlari ushaladigan bo'ldi. Qurilajak mazkur uylar ning birinchi qavatida savdo va maishiy xizmat ko'rsatish majmualari o'rin olishi belgilangan. Mana shu joyda yashayotgan joyimiz talabga javob bermasdi sharoitlari. Endi mana yangi uy qurib, bizga o'sha o'zimiz joyimizda yana yangi bino qilib, bizni yana qayta olib kirishmoqchi. Bizga hozir shartnomalar tuzishdi. 2 xonali bo'lsa 2 xonali, 3 xonali bo'lsa 3 xonali. Biz bundan juda ham xursandmiz, chunki yangi uy bo'lsa, zamonaviy uy bo'lsa kimga yoqmaydi? Yangi yo'l shahrining Navro'z mahallasi bugun butunlay yangilanish arafasida. Temiryo'l vokzaliga tutash bu hududda qurilish loyiha hujjatlariga ko'ra tez orada yaxlit kompozitsion yechimga ega zamonaviy ansambl, aholining oilaviy dam oladigan maskani paydo bo'ladi. Majmua sathida ona haykali, musiqali favoralar, manzarali daraxtlar, maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari o'rin egallaydi. Xullas, Yangi yo'l shahri bugun bunyodkorlik fazilatidan yuksalmoqda. Mana o'sha yangicha qiyofaga kirayotgan shaharning chiroqlar yog'dusidagi ilk ko'rinishlari. Qali shahar bundan-da charog'on bo'ladi. Bugungi o'zgarishlar, yangilanishlar yangi yo'llik har bir yurtdoshimizning tili-yu ko'nglida zohir. Eng muhimi, ular bugungi hayotidan rozi.
ertangi kunga esa yanada zalvorli, nikbin tuyg'ular bilan qaramoqda.